Хабарингиз бор, республикамиз бўйича 2021-2022 ўқув йили бакалавриат босқичи учун алоҳида иқтидор талаб этиладиган йўналишларда касбий ижодий имтиҳон жараёнлари бошланмоқда. Касбий ижодий имтиҳонларнинг бош мақсади абитуриентларнинг танланган мутахассисликлари бўйича имкониятларини аниқлаш, билим ва малака даражаларини, касбий кўникмаларини, ижодий ҳамда жисмоний қобилиятларни баҳолашдан иборатдир. 2021-2022 ўқув йилида республикамизнинг жами 42 олий таълим муассасаларида алоҳида иқтидор талаб этиладиган бакалавриатнинг 140 та таълим йўналишларида касбий ижодий имтиҳонлар ўтказилади. Термиз давлат университети 2021-2022 ўқув йилида касбий ижодий имтиҳонларда кундузги таълим шаклида вокал санъати, чолғу ижрочилиги, рангтасвир, дизайн, амалий санъат, спорт фаолияти, сиртқи таълим шаклида эса тасвирий санъат ва муҳандислик графикаси, мусиқа таълими, жисмоний маданият таълим йўналишларига жами 1405 нафар абитуриент иштирок этади. Барчамизга маълумки, республикамиз президентининг 2021-22 июндаги 51-57 сонли Ўзбекистон Республикаси олий таълим муассасаларига қабул қилиш параметрлари тўғрисида қарорлари қабул қилинди. Mana shu qaror asosida respublika bo'yicha barcha oliy ta'lim muassasalarida qabul jarayonlari davom etmoqda. Jumladan Termiz davlat universitetida ham mana shu qabul jarayonlari davom etmoqda. Bu imtihonlarning o'tish jarayonlari O'zbekiston Respublikasi oliy ta'lim muassasalaridan turli viloyatlardagi oliy ta'lim muassasalaridan komissiya a'zolari va komissiya raisi shakllantirilib, oliy va o'rta maxsus ta'lim vazirligi tomonidan tasdiqlangan. Kasbiy ijodiy imtihonlar bo'lib o'tadigan binolarda barcha qulayliklar yaratilgan, kerak bo'lgan texnik vositalar bilan jihozlangan. Musiqa ta'lim yo'nalishiga imtihon topshiruvchi abituriyentlar uchun maxsus auditoriya, jismoniy madaniyat ta'lim yo'nalishiga imtihon topshiruvchi abituriyentlar uchun sport zallari, amaliy san'at, tasviriy san'at ta'lim yo'nalishiga imtihon topshiruvchi abituriyentlar uchun jihozlangan sport zallari shay holatga keltirilgan. Kasbiy ijodiy imtihonlarga belgilangan sanada shaxsingizni tasdiqlovchi hujjatingiz bilan kelishingiz talab etiladi. Abituriyentlarning imtihon o'tkaziladigan binoga kirishlaridan to imtihonlarni tugatib, binoni tark etguniga qadar bo'lgan barcha jarayonlar karantin qoidalariga qat'iy amal qilgan holda tashkil etiladi. Onlayn tarzda mana shu bo'layotgan jarayonlarni barcha ommaviy axborot vositalari bo'yicha ijtimoiy tarmoqlarda berib boriladi. Unda bemalol kuzatib borish mumkin. Ota-onalar agar juda qiziqib kelishni istagan holatda Termiz davlat universitetining binolarida salqin joylarda monitorlar bilan ko'rsatib boriladi. Endi mana shu imtihonlarni shaffof o'tkazilishi uchun Termiz davlat universitetida avvalo respublikadan tashkil etilgan imtihon komissiyasining raisi va a'zolari, blogerlar, televideniya, ommaviy axborot vositalari, deputatlarimiz ishtirok etishi ko'zda tutilgan. Imtihon jarayoni to'liq video kuzatuv ostida o'tkaziladi. To'g'ridan to'g'ri 3w.imtihon.edu.uz manzilida onlayn namoyish etib boriladi. Universitetda kasbiy ijodiy imtihonlar 29 iyul sanasidan boshlanib, 2 avgustga qadar davom etadi. Hurmatli abituriyentlar, kasbiy ijodiy imtihonlarga o'z vaqtida karantin qoidalariga rioya etgan holda kelishingiz so'raladi. Termiz davlat universiteti talabasi bo'lish baxti nasib etsin. Hurmatli abituriyentlar, barchangizga omad yor bo'lsin.